Assalomu alaykum. Ma'lumotlar bazasi kanaliga xush kelibsiz. Bugungi dasturimiz orqali men sizlarga qanday qilib lolalar o'g'irlik qilishini va insonlarni chuv tushirishini so'zlab beraman. Biroq men bu bilan barcha lolalar o'g'ri va firibgar bo'lishadi demoqchi emasman. Chunki ularning orasida ham anchayin to'g'ri so'z va insoflilari talaygina topiladi. Avvalambor assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana bugun hozir biz bundan 2 oy oldin minoxidil olgan klientimiz bilan ko'rishdik. Dori effekt haqida o'zlaridan biroq so'rasak. 2 oy oldin men minoxidildan 2 dona olgan edim. Natijasini ko'rib turibsizlar. Hozir yana 4 dona olib ketyapman ishxonadagi sheriklarga. Haqiqatan ishonchli ekan. Olaversanglar bo'ladi. 2 oy oldin holat qanaqa edi aka? Oldin 2 oy oldin pashta yo'q hisob edi-da. O'zim ham ishonmagandim, lekin effektga gapning meni ko'rib turibsizlar. Nasibsa, 4 olib ketyapman ishxonadagi sheriklarga. Olmoqchi bo'lganligini nima deysiz aka? Bemalol olaveringlar ishonchli ekan, gap yo'q. Mayli aka, tinch bo'ling. Ammo baribir ham mazkur elat vakillari aksariyat hollarda firibgarlik ustida qo'lga tushishadi va ko'plab insonlarda ularga nisbatan salbiy fikr shakllanib qoladi. Ehtimol quyidagi videorolik kim uchundir mana shunday firibgarlarning tuzog'iga tushmaslikka yordam berar. Aksariyat hollarda lolalar har xil sotuvchilarni aldashga harakat qilishadi va ularning sxemasi ham nisbatan oddiyroq. Birinchi navbatda sotuvchini gapga tutib, uni chalg'itishga urinishadi. Sotib olayotgan mahsulot uchun to'lov amalga oshirish vaqti kelganda esa ular sotuvchiga yirik pul tutqazishadi va sotuvchi pulni olish uchun qo'lini cho'zganda ular pulni berishmaydi. Buning o'rniga nisbatan mayda pul izlash bahonasida so'mkachasini titkilay boshlaydi va sotuvchi boshqa narsaga chalg'ib qolganda yirik pulni bildirmasdan so'mkachasiga qaytarib solib qo'yib, sotuvchidan qaytim talab qilishadi. Shuni alohida aytish lozimki, bunday sxema aksariyat hollarda ish beradi va sotuvchilar mahsulotni bekorga berib yuborishga kelmagandek, kamiga ularga pul ham qo'shib berishadi. Bu yerda esa lola ayol xuddi shu sxemani dorixonada amalga oshirmoqda. Sotuvchini gapga tutishga muvaffaq bo'lgan ayol dorining pulini to'lamasdan uni tekinga olmoqda va kamiga ma'lum miqdordagi qaytimga ham ega bo'lmoqda. Bu yerda esa sotuvchi sifatida erkak kishi ishlamoqda va u ham ushbu firibga chuv tushmoqda. Shuningdek, lolalar har xil magazinlarda ham tez-tez o'g'irliklarni sodir etib turishadi. Ular oziq-ovqat mahsulotlaridan boshlab, to maishiy texnika vositalarigacha o'g'irlashadi. Lola ayollar doimo uzun yubka kiyib yurishadi va shuni aytish lozimki, bu kiyim ularga aksariyat hollarda yordam beradi. Misol uchun ushbu lola ayol yubka ostida butun boshli bir televizorni olib chiqib ketishga muvaffaq bo'ldi. Bu yerda bir lola oilasi magazin hududi bo'ylab aylanib yurishibdi. Va ayol lola avvalgi lavhada bo'lgani kabi bir yashik pivoni yubkasining ostiga yashirib, magazindan olib chiqib ketyapti. Maishiy texnika bilan savdo qiladigan magazinda lola ayol ko'rgazma stendida turgan televizorni o'g'irlashga muvaffaq bo'ldi. U shunchaki televizorni yubkasi ostiga joylab, u yerdan xotirjam chiqib ketdi. Surbetlik va dovyuraklik bobida ham lollarning oldiga tushadigani yo'q. Ba'zida ular shunaqangi mardonavor o'g'irliklarni amalga oshirishadiki, uni ko'rib faqatgina hayron qolish mumkin xolos. Bu yerda uchta lola ayol qanday qilib zargarlik do'konini o'marishayotganini
kuzatishimiz mumkin. Ulardan ikkitasi sotuvchini chalg'itish bilan ovora bo'lgan bir paytda, uchinchisi vitrina ostidagi taqinchoqlarni olishga intilmoqda. Bunga bir qarang. Lola ayol o'g'irlikni shunchalar surbetlarcha amalga oshiryapti. Biroq sotuvchi buni payqagani ham yo'q. Oradan bir daqiqa o'tgach esa o'tirla taqinchoqlarga to'la patnisni biratola hammasini olmoqda va uni tupsiz cho'ntagiga joylamoqda. Bolalar bo'limidagi Lola ayol bolalar oziq-ovqat mahsulotini o'g'irlamoqda. Bu yerda Lola ayollar kiyim-kechak magaziniga kirishdi. Ular o'zlari uchun ko'ylak bilan kofta tanlagunlariga qadar sotuvchi juda katta xatoga yo'l qo'ydi hamda zaldan vaqtincha chiqib ketdi. Bundan esa Lola ayollar albatta foydalanib qolishdi. Ulardan biri kassa oldiga kelib uning kalitini topib, kassani ochib, uning ichidagi pullarni o'g'irladi. Ikkinchisi esa bu vaqtda o'zini go'yo tanlagan ko'ylagini chamalayotgandek ko'rsatib, sherigini to'sib turdi. Magazindagi kuzatish kamerasi bir juft lolalar qanday qilib o'g'irlik qilayotganligini tasvirga olishga muvaffaq bo'ldi. Bu yerda esa lolalar oilasi devorda osilib turgan televizorni o'g'irlab ketishdi. Televizorni devordan bo'shatib olgach, uni oyna ortiga chiqarib qo'ydi va o'z oilasi bilan ushbu binoni xotirjam tarzda tark etdi. Keyin bajarish kerak bo'lgan yagona narsa bu o'sha yerda qoldirilgan televizorni olish edi. Va lo'li erkak buni kolyaska yordamida amalga oshirdi. Do'stlar, lo'lilar bilan muloqot chog'ida sal sergakroq bo'ling. Chunki qarshingizda sizni aldashga urinib ko'radigan firibgar inson turgan bo'lishi ham mumkin. Bizda hozircha shular edi. Xayr, salomat bo'ling. Butun Rossiya va O'zbekistondagi eng ishonchli sayt sofsavdo.ru sizga o'z xizmatlarini tavsiya qiladi. 2-4 oy ichida erkaklik ramzi, soqol hamda erkaklar va ayollarda soch chiqarish, 1 oyda kejalarni yo'qotib 8 kg'dan 15 kg'gacha semirish, 1-2 oyda 7 kg'dan 12 kg'gacha ozish, 1 oyda qorinlarni yo'qotib press chiqarish. Ekranda ko'rib turganlaringiz mahsulotlarimizdan foyda ko'rgan o'zbeklar, e'tibor bering, agar mahsulotdan aytilgan vaqtda foyda ko'rmasangiz, pullaringiz 100% qaytarib beriladi. Mahsulotlar Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda 1 soatda olib kelib beriladi. Telefon qiling yoki Telegramda yozing.